Sovchi kelyapti. Menga kelyapti. Menga ham kelyapti. Meni qusgim kelyapti. Ha, kayfing chiqib ketdi. Toza havo ama. Tashqarida 8 ta katta sinf bolalar turibdi. Shunga kayfim tarqab ketdi. E, onang demgirlar. Nigaran baribir o'zim kuzatib qo'yaman. Nigarani o'zim kuzatib qo'yaman. E, tushunmadim. Mana bolalar, maktabni ham bitiryapmiz. Kim katta bo'lsa nima bo'lmoqchi? Men katta bo'lsam, styuardessa bo'laman. Men uchuvchi bo'laman. Men futbolchi bo'laman. Men chiroyli oilaga malikadek kelin bo'laman. Men harbiy bo'laman. Men prokuror bo'laman. Men professor bo'lmoqchiman. Men hokim bo'laman. Eh, qanday orzularimiz bor edi-yu, hayot bizni qayerlarga uloqtirdi. Sizlarni qattiq sog'indim, sinfdoshlarim. Sog'indim onajon, osmondagi sev quyosh, hamisha bo'lsin yondosh bolaligim.